Rahmatli qaynonamlarni maslahatlariga kirib, kam bo'lmadim deb o'ylayman. Yengilli paytlarim xo'jayinim juda ham kech kelishlari, o'rtoqlar bilan har kuni ko'chada bo'lib, telefonimga javob bermasliklari, yosh bolaga o'xshab har kuni PlayStation Counter o'ynashlari haqida aytib, nolib, yig'lab ham berardim. O'shanda qaynonamlar aytganlar, siz hadeb eringizga telefon qilib, unga jahl qilursiz, yig'laversiz, u uydan sovib ketadi. Erkak kishi baribir ko'chaniki. Siz qanchalik siquvga olsangiz, uni uyga ham kelgisi kelmaydi. Hozir uyga borsam, ikkinchi jahon urushi bo'ladi deydi. Ataylab kech keladi. O'shaning uchun men sizga xohlasangiz to'g'ri maslahat bermoqchiman. O'g'illarning yonlarini ovotili deb o'ylamaydi. O'zimda sinalgan dedilar. Siz o'zingizni chalg'itishga, o'zingiz bilan mashhur bo'lishga harakat qiling. Uyqungiz kelmayaptimi? Unda oshxonaga tushib, ertalab ishlaringiz ko'payib ketmasligi uchun kechqurun gazlarni bir sidar artib qo'ying. Kuxuniylarni, qo'llaringiz izi tushgan joylarni arting. Musor chelik, po'choqlarni bo'shatib, paketga kidirib qo'ying. Hayitgancha eringiz uchun chekida baraka bo'lishini xohlasangiz, bir tala spiska qilib kolbasa, sosiskalar, bir tala sir-pirla yozib yubormang-da. O'shani puliga qancha un, kartoshkalar beradi, somsa xamirlari, pirojka xamirlarini qilib qo'ying. Ertalab eringiz shirin choyli ichib ketsa, obedda ham, ujinga ham siz ovqatlaringizni yeyish uchun vohlikdan keladi, degan edilar. Va men bu narsaga amal qilishni va har kunlik odatimga aylantirdim. Allohga shukr, kam bo'lmadim. Xuddi qaynam aytganlaridek, xo'jayinim o'zlari xotin, erim qani deb xabar ham olmaysan deb telefon qiladilar. Uyga vohlik kelib, bolalarni o'ynatadilar. Juda ham ko'p obunachilarim qaynonangiz qayerdalar deb so'rashadi. O'shaning uchun chiroyli qilib, iliq fikrlarim bilan sizlarga tushuntirib berdim deb o'ylayman.